paytgacha mashinasini kuzovi bekorga yurgan haydovchilar endi oyiga stabil ravishda bizdan pul olishadi. Hozir aslida dahshat gap gapirdingiz aslida. Men doim shu klientlarga aytamanki, bizni uznavaymiz bermaymiz, biz loyalmiz beramiz. Men stikovka bo'lmayapti. Qana qilib Furqat aka qandolatchi, endi Furqat aka silikon udalina. Maktab kutubxonalari, ingliz kutubxonalarida men o'qimagan kitob deyarli qolmagan. Najot ilmda va ambitsiya ham ilmda ekan-da, to'g'rimi? Bizani ekosistemamizda mana 20 ming, 30 mingta mashina bor. Siz biznes dunyoda yo'q qolsangiz, odamzot nima yo'qotadi? Bizda bor yo'g'i 1.5 so'm deymiz. Bu rekord darajadagi arzon narx sanaladi. O'zimga aytaman, biznesga qo'lingizni tegizma deyman. Qo'lim tegan joyda dablarasi chiqadi-da. 2016 yılda bize Rossiya Federasiyasida ikinci qandolat fabrikamizni ochganmizdi. 25 ta davlatga eksport qilganmizdi. O'zbek tadbirkorlar bilan gaplashganda katta bo'lish orzu havasi ham yo'qdi. O'sish uchun bitta eng muhim sharti shu qaysidir biznesi yoki qaysidir bir qatlamni hayotini yengillashtirish kerak. Qarangda, IT bilan chiqish oson deganingizda sal bu yerda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Haydovchilarni o'zimizni shu jamiyatimizga jalb qilamiz. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat Alisherga taklif qilganingiz uchun. Furqat aka, sizni biz anchadan beri taniymiz. Ko'proq shu konditorlikka yo'nalishda ishlab kelgansiz. Bir o'zingiz haqingizda avvalambor gapirib bersangiz, keyin mana yangi loyihalar boshlagan ekansiz, xayrli bo'lsin avvalambor. Shu to'g'risida ozgina suhbatlashardik va men uchun hozir yangi tajriba olaman deb o'ylayman sizdan, chunki umuman boshqa sohaga kirib ketibsiz. Qisqacha o'zingiz haqingizda. Rahmat. Men o'zi konditorlikka ham xuddi hozir siz aytgandek sizga yangi biznesga umuman boshqa sohaga o'tib ketganingizdek degandek, konditorlikka ham xuddi shunaqa kirib kelganman. Konditorlikka kirib kelishdan oldin men o'zi kichik tadbirkor bo'lganman, do'konlarim bo'lgan, boshqa bizneslarim bo'lgan. Taqdir, tasodif tufayli konditorlikka kirib qolganman. Yaqin o'rtog'imiz, yaxshi do'stimiz Zarqand qandolat fabrikasini ochgan edilar. O'sha paytda nomi ham boshqacha edi, kichkinagina sex edi. O'shanga taklif qilganda, o'sha yerda keling, o'sha yerda generalni direktor bo'lib, CEO bo'lib boshqaring, birga ishlaymiz deb taklif qilganlarida bu 2011 yilgi voqea. 2011 yil kelganman. Endi taqdir, men o'zimga ham shunaqa bir o'zimni bir kattaroq loyihalarda sinab ko'rish g'oyasi doim meni qiynab kelgan o'sha paytlarda. Ya'ni do'kon biznesdan va biznes egasi bo'lib yollanma CEO chiqdim. Men o'zi o'sha paytlarda ham biznes egasi bo'lib do'konlarim bo'lganda ham o'shani mashtabiy qilish haqida o'ylab yurardim. Endi set qilib ochish harakatida yoki yana bir kichik g'oyalar, boshqa g'oyalar bo'lardi. Shularni qilish yo'lini topolmay yurgan paytimda tayyorman, bitta yaxshi nisha bor, yaxshi biznes bor, keling birga ishlaymiz taklif qilganda bu yerda osonroq bo'lsa kerak, men o'zimni realizatsiya qilishim deb o'ylaganman. O'shanga kelib qolganman taqdir. Shu bilan endi salkam mana 13 yil qolib ketdik shu yerda. 2011 kelgan bo'lsak, mana shu yil mana 1 oy bo'ldi Zarqandda faoliyatimni to'xtatganimga. Salkam 13 yil Zarqandda ishladim. Qanaqa qilib qo'yib yuborishdi? Endi bu oson bo'lmadi albatta. Men o'zim shunaqa qaror qilganimdan keyin endi va bunga tayyor bo'ldik. O'zim o'rnimga kelgan odamlar ham o'zimiz ishongan, o'zimiz yetgan, kerak bo'lsa mendan ham yaxshiroq boshqaradigan odamlarni olib kelib shu qo'yganimizdan keyin chiroyli qilib, albatta, albatta bir necha oy oldindan gaplashib, kelishib, bu narsani qo'ldan qo'lga o'tkazishlik tasodifan dabirsan bo'lish kerak emas, bunga tayyorlanib qildik. Zarqand o'sha paytda kichkina sex bo'lgan bo'lsa, mana hozir o'zining nishasida respublikada eng yetakchilardan biri hisoblanadi. O'sha muchniy konditorlik izdelar deydi rus tilida. O'sha pechenyelarda bizani sinovoy segmentimizda Zarqand nomeradan birinchi o'rinda turadi O'zbekistonda. Bundan tashqari mana shu juda qiziq tajriba bo'ldi. Bu bugungi suhbatimizni ham ko'p eslansa kerak yana. 2016 yilda biz Rossiya Federatsiyasida ikkinchi qandolat fabrikamizni ochganmiz. Moskva oblastida
sal boshqacharoq mahsulotlar ishlab chiqarganmiz, lekin albatta shu anaqada sferada Qandolatda ikkinchi fabrika ochganimizda bu menga juda zo'r maktab bo'ldi, juda yaxshi maktab bo'ldi, chunki Zarqanddagi shuncha yillik faoliyatimda olmagan narsalarimni yodga oldim. Nima misol uchun? Men Zarqanddagi shu 2006 yilgacha bo'lgan faoliyatim bilan 2006 dan keyingi faoliyatimni solishtirsam juda katta farq bor, chunki biz Rossiyada kompaniya ochganimizda bizani o'sha yerdagi hamkorlarimiz o'stirishgan. O'zim ham bozor uruvini boshqachada. Rossiyadagi endi nima degan bozor uruvini boshqacha. Butun sizni atrofingizdagi hamma kompaniyada, sizni pastavchilaringiz, sizni mijozlaringiz boshqacha uruvinda fikrlaydigan kompaniyalar. Ya'ni saviyasi yuqori. Saviyasi yuqori. Siz ular bilan bitta qozonda bo'lar ekansiz, bitta bozorda bo'lar ekansiz, siz ham ularga qarab o'sishga majbursiz. O'smasangiz bo'lmaydi. Bizlar xuddi shunaqa o'zimiz uchun katta maktab bo'lgan. Sochi saviya yuqori deb nima deb bilinadi u? Ya'ni qanaqa alomatlari bor saviya yuqoriligi? Har bitta operatsiyada, har bitta o'sha biznes operatsiyada, deylik, xaritlarda, ishlab chiqarishda, ishlab chiqarishni tashkillashtirishda, yo'lga qo'yishda, xaridor topishda, sinoprazovaniya, narx siyosatida, xaridorlar bilan munosabatda, distributorlar bilan shartnomalar qilishda, shartnomalar imzolashda, umuman anu og'izdagi shartnomalardan ko'ra har bir narsani qog'ozga yozishlikda. Keyin umuman endi hozir sanab o'tadigan bo'lsa juda ham ko'p narsa aslida, boshqa dunyo xullas. Boshqa dunyo. Men biznesga yondashish, keyin o'sish nuqtalarini topishlikda ular bilan shunaqa o'sishlik oson bo'lgan bizga. Va o'sha yerda o'rgangan narsalarimizni Zarqandga tatbiq qilish boshlaganmiz keyin. Bo'lar ekan-u, mana bunaqa qilsa bo'lar ekan-u. Xodimlarni bilan siyosatda, xodimlarni yollashda, xodimlar bilan shartnoma qilishlikda, KPI'lar qo'yishlikda, yangi o'sha klientlar bilan, mijozlar bilan, distributorlar bilan bo'ladigan sherik anaqalar, sherik-sherik shartnomalarni yengillashtirishda, xullas Zarqandda ham shu narsani qo'llash boshlaganimizda bu juda yaxshi maktab bo'lgan. 2016 yilda ishga tushgan bo'lsak, Rossiyadagi zavodimizda bosh shokolad deb nomlanadi. 2022 yilga kelib o'zimizni yo'nalishdagi ishlab chiqaruvchilar orasida yillik aylanma bo'yicha 24-chi o'ringa chiqqanmiz Rossiyada. Konditorlikdan ichida. Bu juda katta. Nechta tonna? Bu viruchkada pulda hisoblanganda bizga rekordimizda oyiga bir oyda 900 nech tonna ham mahsulot sotganmiz. Oyiga 900 tonna. 900 tonna mahsulot sotganmiz. Shunga chiqqanmiz. Salkam 1000 tonnaga chiqqanmiz. Zo'r. 2022 yilga kelib. Zarqand O'zbekistonda munchaga chiqmagan. Zarqand yo'q chiqmadi. Endi bozor ancha katta bu yoqda. Bu yoqda imkoniyatlar ham ancha keng. O'sha keyin ishlab chiqargan mahsulotimiz ham yaxshi nishaga chiqdi. Yaxshi nishani topib qilganmiz. 25 ta davlatga eksport qilganmiz. O'sha yerda shu jumladan Amerika Qo'shma Shtatlariga ham, Janubiy Koreya, Izrail, boshqa Germaniya yetakchi davlatlarga ham eksport qilardik. O'zbekistonning zarqandni eksport qilganmizmi? O'zbekistonning zarqand Yevropa davlatlari yoki rivojlangan davlatlarga qilmaganmiz, lekin zarqandni qator davlatlarga hozir ham eksport qilyapmiz. Zo'r joyda, yo'q demasak shu yerda to'xtalib o'tsak-da, nimaga o'sha management, ya'ni siz o'tta rahbar, bu yerda rahbar, o'sha ichki jarayonlar, lekin Rossiyada turib eksport qilyapsiz 25 davlatga, O'zbekistondan yo'q. Birinchisi bu logistikami yoki ikkinchi endi versiya, ana ABV versiya. Ikkinchi versiya bu Made in Russia, Made in O'zbekistonga qaraganda kuchliroqmi yoki nima sabab? Men O'zbekistonda ham bunaqa eksport qilish mumkin deb bemalol ko'ra olaman, ishonaman. Qilgan ham bo'lardik. Aslida biz o'sha Rossiyadagi kompaniyani noldan ochganimiz, boshidan hamma narsani to'g'ri qilganim uchun tezroq chiqdik bu nuqtaga deb o'ylayman. Zarqandda ham agar xuddi shunaqa imkoniyat bilan boshlaganimizda taxminan shundan sal kamroq joyga chaqilardi. 25 ta emas, 15 ta, 18 ta Made in roli bormi? Made in roli juda kam. Juda kam. Made in roli men o'sha Rossiyadan mahsulot eksport qiluvchi sifatida bo'lib ketishi mumkin. Faqatgina singiz davlatlarda bor xolos. Yevropada daje bu negativ ham ishlaydi. Made in Russia, Made in deylik o'sha boshqa davlatga qaraganda minusga ham ishlaydi. Zo'rg'a sotamiz, Pribaltikaga misol uchun yalanib sotardik shunaqa. Negativ bor. Faqat shunaqa o'zimiz qo'shni davlatlarimizda Made in Russia yaxshi. Lekin logistika albatta katta rol o'ynaydi, shunaqa.
o'sha logistika to'sqinlik qiladigan joylargacha qilolmasdik balkim. Lekin agar noldan boshlab mana shunaqa to'g'ri yondashib boshidan qurganimizda zarqandda ham shuncha qisqa muddatda qilgan bo'lardik deb o'ylayman. Lekin hammasi уже hali oldinda. Qo'yamiz zarqanddan ham uncha-uncha davlatlarga eksport qilamiz. Yaxshi ketyapti. Zo'r. Gapi boshida bitta zo'r narsa eshitdim suhbatda. Siz aytdingizki, men do'konni yurg'izayotgan paytda masshtabirit qilish niyatim bor edi do'konlarda dedingiz-da. Ya'ni katta bola bo'lmoqchiman degan gap eshitganmandi, lekin ko'p o'zbek tadbirkorlar bilan gaplashganda katta bo'lish orzu havasi ham yo'qdi. Mana shu yetadi, qoroq qozon qaynayapti degan narsa bor. Ozgina yo'dimasiz, endi mavzudan tashqarida ham demayman, chunki mana shu negiz shu yerda deb o'ylayman. Bu oilami, yoshlikdagi muhitmi, nimaga qatta ambitsiya? Katta bo'laman degan ambitsiya qayerdan kelyapti? Men aniq bir javob berishim qiyin bo'lsa kerak bu savolga, lekin men o'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, endi men o'zim dunyo qarashim, o'ylayman va atrofimdagilarni ham qarab mundoq fikrlaydigan bo'lsak, rostdan ham siz aytayotgandek, menga hech kim tegmasa, men yaxshi yuraman degan odamlar ko'p juda ham. Menimcha odamni o'zini man nazarimda 95% plus man nazarimda. Shunaqa qilsak. Qattan o'sha yoshida ota-ona tarbiyasimi, oiladagi muhitmi, nimaga yoki atrofdagi o'rtoqlarmi qattan paydo bo'ldi shu xohish, katta bola bo'laman, mashhtab yurit qilaman degan so'zi o'zi ham anaqa-da. Menimcha odam o'zi ong ichida, odamni o'zida oldin shu mashhtab yurini paydo bo'ladi deb o'ylaymanda. Odam o'zida bo'ladi shu narsa, ya'ni kichkina atrofdagi narsalarga sal teparoqdan baho berishni boshlaysiz. Bo'layotgan voqealarga ani prosta ishtirokchi emasdi, tepadan analitika nuqtai nazardan balkim baho berishsiz, keyin tepadan qarab boshlasangiz, mana shu o'sha mashhtab yurini ham o'shanda osonroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Men o'zim o'sha biznes qilgan paytlarimda ham doim shu kattaroq biznes qilish xohishim bo'lgan. Bu narsa qilish qiyin emas degan narsa bo'lardi. Qattan. Endi bu narsa nechta odam do'konda o'tiradi-da? Shunaqa. Mijozni ko'tarib. Siz do'konni mijoz kutishdan tashqari to'xta nima qilsam katta bo'laman deyapsiz-da? Mana shu oyoqdan keladi. Nimaga ko'plarda yo'q shu narsa? Men aniq bir bitta sizga aniq bir javob, unaqa formula bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Ota-ona tomonidan tarbiyada qizil ruchka ishlatishganmi, ko'k ruchkami? Ko'k ruchka bo'lgan menda doim juda ko'p kitob o'qiganman. O'shani ana top qolmasin. Maktab kutubxonalari, ingliz kutubxonalarida men o'qimagan kitob deyarli qolmagan. Shu kitoblarni o'qish jarayonida men o'sha dunyo qarashni o'shanga to'xtalganim endi o'sha kitoblarni o'qib balkim shunaqa anaqa bo'lgan. Demak, najot ilmda va ambitsiya ham ilmda ekanda, to'g'rimi? Menimcha ham shunaqa, chunki o'sha odamda ambitsiya paydo bo'lishi uchun ham nimadirlar qilish kerakligini bilishingiz kerak-da. Nima qilish kerakligini bilishingiz kerak, shunaqa bo'lsa kerak. Albatta ilmda, ilmsiz baribir mana hozirgi kunda ham mana kecha ham uydagilar bilan gaplashib o'tirganimizda aytgan edim. Odam qachonki biror narsa, yangi narsa o'qisangiz, eshitsangiz, hech bo'lmasa gina nimadir o'zgartira olasiz, o'zgartirish kerakligini tushunasiz. Bo'lmasa menda hozircha hammasi yaxshi, menda hammasi yaxshi degan fikr baribir o'sha kelib qoladi. Bugun sizda bordir, ertaga buni qilishim kerak, endi buni qilishim kerak. Bir 6 oy yetadigan qanchadir, balki 1 yilga yetadigan degan qanaqadir rejangiz bordir, lekin u ham borgan sari pasayib boraveradi, to o'zingiz ustingizda ishlamasangiz, nimadir o'qimasangiz shunaqa bo'lib qolaveradi. O'qisizgina keyingi qadamda oldinroq ketaverasiz. Men ikkita narsa ko'ryapman. Birinchisi bu ilm, ikkinchisi ota-ona ko'k ruchka bilan tarbiyalash. Ya'ni bosh urib qo'ymaslik, duxni tushirib qo'ymaslik, sindirib qo'ymaslik. De ko'k ruchka degani endi mening tushunishimcha bu ko'proq mustaqil qaror qabul qilishga ruxsat berishlik. Shunaqami yoki men noto'g'ri ko'raman? Men ochig'i siz aytganingizda shunaqa chuqurlashib analiz qilib ko'rmagan ekanman, lekin men o'zi siz aytganingizda men o'zim sirasi darrov o'sha xayolim keldi. Rostdan menda ko'k ruchka bo'lgan. Men mustaqil qaror qilishimga, fikrlashimga hech qachon to'siq bo'lishmagan, o'zimni doim nima deydi, o'zimni realizatsiya qilishga doim har doim menda shunaqa imkoniyat bo'lgan. Sinfda, boshqa uyda, oilada, o'rtoqlar orasida ham bari shu yetakchi bo'lishimga doim shunaqa sharoit bo'lgan. Ota-onam meni anaqa qilishmagan, qiziluvchi bo'lmagan atrofimda.
aytganingizdek. Zo'r. Shu rostdan ham aniq omil bo'lgan bo'lishi mumkin o'shani boshlang'ich omil. Zo'r. Men o'zim chuqurlashib ko'rmagan ekanman. Endi chuqurlashib ko'rasiz keyin. Xo'p, mana nazarimda ham bizda ko'pincha nimaga ambitsiya yo'q? O'sha aytganingizdek qizil uchga odam bo'lmaysan. Mol, yana nimadir xunu-xunu gaplar gapirib, farzandlarini yoshligidan sindirib qo'yadi-da ko'p oilalarda. Atrofimizdagi tadbirkorlar ham shunaqa. Men ilgari biz endi biznesni davolash bilan shug'ullansak, ilgari biznesdan boshlaydim. Men hozir odamdan boshlagan bo'ldim. Chunki davay ko'raylik deb, chunki ko'p to'sqinliklar miyasida. Katta bo'lish orzusi ham yo'q ko'plarni. De, qancha chuqurlashsangiz hammasi baribir oilasiga borib taqalyapti. Kimdir borib, ota-onasi, otasi urgan, yaxshilab doimiy ravishda. Kimdadir naborot o'sha so'kish eshitgan, doim bo'lsan, kim bo'larding, mana yurmaysan odamga o'xshab, normalni hammaga o'xshab degan yoshidan sindirib qo'yishdi, mana shu ambitsiyalar yo'q bo'lishiga olib kelar ekan. Xo'p, bu alohida mavzu. Endi men yangi biznes boshlayotganda har doim qaysidir tajribasidan kelib chiqib boshlash kerak deb o'ylayman. Mana misol uchun siz do'kondan zavodga o'tdingiz, men o'ylayman kamida 3-4 yil yo'qotdingiz faqat o'rganish uchun sohani. Shunaqa bo'ldi. Ya'ni notanish soha. Endi umr ham vechni emas-ku. Hozir motamda bitta. Qana qilib yana yangi sohaga kiryapsiz? Siz tajribangizdan kelib chiqqan holda mana hozir yangi loyiha istorisida gapirib bersangiz, hozir kameradan oldim 2-3 minut suhbatlashganimizda assalomu alaykum. Bir kenjatoyimiz to'g'risida gapirib bermoqchi edim. Bir nechta loyihalarimiz bor va oxirgi kenjatoy loyihamiz bu FullContact degan loyihamiz. FullContactni mohiyati nimaki? Har kuni endi ko'p uchrashuvlarda bo'laman, nimadir o'qiyman, nimadir ko'raman. Har kuni har bitta uchrashuvdan keyin, har bir o'qigan kitob yoki ko'rgan videodan keyin qanaqadir insightlarni ulashib turaman. Ya'ni o'zim olgan insightlardan ulashaman. Hali qulpnay bilan solishtiradigan bo'lsak, magazindan olgan qulpnay bor, ya'ni 5-6 soatlik, 10 soatlik qulpnay bo'ladi va rohatdan shaharga kirayotganda o'ng qo'lda darada endi uzilgan svejiy qulpnay bo'ladi, ta'mi boshqacharoq bo'lar ekan azgina. FullContactni loyihasi ham, nomi ham FullContact, ya'ni ham bilan oldimda yurgandek his qiladi FullContactdagi odamlar. Har kuni o'zi nima o'rgansam, o'rgangan narsamni qanaqadir fikrlar bormi, g'oyalar bormi joyida tashab turaman. Agar har kuni svejiy qulpnay, svejiy ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, oldinda yurgan insondek o'zingizni his qilishni xohlasangiz, FullContact loyihamizga quyidagi link orqali qo'shilib boring. To'lovi bor yo'g'i 500 ming so'm, kuniga 17 ming ham chiqayotgani yo'q, bitta kofe. Kameradan oldim 2-3 minut suhbatlashganimizda mana stikovka bo'lmayapti. Qana qilib Furqat aka qanday oladichi? Endi Furqat aka silikonov dalina. Menda o'sha do'kondan qanday olat sohasiga o'tishimda rostdan ham umuman begona sohaga o'tib qolgan bo'lganman. Ancha vaqt yo'qotganman rostdan bu narsani tushunib olishga, ichidan kirishga, lekin qiziq bo'lgan, juda ham qiziq jarayon bo'lgan. Qiziqib ishlaganman shu paytgacha ham o'zim borim berib ishlashga harakat qilganman. Keyin baribir o'sha vaqt bo'lgan sayin, vaqt o'tgan sayin o'zingizni nimadir biznesingiz qilish imkoniyati har safar tug'ilganda ichingizda bir narsa o'tib qilamizmi, qilsammi degan fikrlar bo'ladi va borgan sari o'sha bizneslarni ichidan tanib, bilib, men keyin boshqarishlik, biznes qurishlik, biznes nimani ustiga qurilish kerakligi, qanaqa nishalar bor, qaysi nishalarda qilish kerakligi to'g'risida fikringiz shakllanib borgandan keyin biznes boshlashni menimcha men hozirgi sohaga kelishim to'satdan bo'lmaganligini aytib bermoqchiman. O'sha o'zimni aynan shu sohamdan kelib chiqib qilganman bu ishni, yangi ishimni, ya'ni bu juda oldindan ko'rilgan, o'ylangan va o'sha sohani ichida aytish mumkinki yaxshi bilgan ishim bo'lgan desam bo'ladi. Men o'sha ikkita kompaniyani boshqargan CEO bo'lib ishlagan paytimda tabiiyki marketing bo'limi ham har qanaqa marketing byudjetlari ham men o'zimni qo'limda bo'lgan taqsimlashlik, ularni yo ko'paytirish yo qisqartirishlik yoki bo'lib berishlik o'zimni qo'limda bo'lgan.
Ve o'sha reklamli kampaniyalarni ham, reklama kampaniyalarini ham o'zim boshqarganman. O'sha marketing, marketolog o'sha mutaxassislarimizdan birgalikda. Ve o'sha O'zbekistonda endi hamma bozor unikal. O'zbekistonda shu bitta holatni men o'zim ko'rganman, desam bo'ladi. O'zi qaysi biznesda bo'lmang, atrofingizda shunaqa ishlarni ko'raverasiz. Qaysi biznesda bo'lsa, mana ham qilsa bo'ladi, mana buni ishim yaxshi qila olmayapti, buni qilish mumkin, buni qilish mumkin degan fikrda xayolingizdan o'taveradi. Boshqacharoq soha, lekin o'ziga yaqin sohada qanaqa qilishni ham bilasiz, farqi shu. O'sha bizga qilib yurgan ishda o'sha tashqi reklama bilan ham ko'p ishlaganmiz, digital bilan albatta ko'p ishlaganmiz. Tashqi reklamada O'zbekistonda meni hayron qoldirayotgan narsa shunaqa ediki, O'zbekistonda hozirgi kunda statistika bo'yicha 240 mingtacha yuk mashinasi bor. 240 mingtacha yuk mashinasi bor. O'sha mashinalarni taxminan 200 mingtachasi kuzovi bor yuk mashinasi sanaladi. Lekin o'shani 10%da ham hech qanaqa ma'lumot yo'q. O'sha 200 mingta mashinani 10%, 20 mingtasi Rossiyadachi. Rossiyada 50-50. Rossiyada ham shu narsani kuzatganman 50-50, lekin rivojlangan davlatlarda mana yaqinda men Angliyada bo'ldim. Angliyada kuzoviga reklama yopishtirilmagan mashina yo'q. Hattoki yengil mashinalar, avtobuslardan tugab, yengil mashinalarga ham o'tib ketilgan, taksilarga ham to'liq yopishtirilgan. O'zingiz ham ko'rgan bo'lsangiz kerak. O'zbekiston bozorida teskarisi, ya'ni 10% ham demaydi, 5% chiqadi nari borsa, 95% mashinani kuzovi bo'sh. Bu tayyor plashatka, tayyor maydon, nega bundan foydalanmaslik kerak degan menda shunaqa savoldan kelib chiqqan holda nima loyiha qildingiz hozir? Va buni past balandlarni o'rganganman. Nima qilish kerak buni yopishlik uchun? Qanaqa qilsa to'g'ri bo'ladi? O'zi odamlar shu narsani balki mangacha ham qilish kerak degan fikrli odamlar bo'lgandir, lekin qila olishiga nima to'sqinlik qilgan? Qanaqa risklar bor? Qanaqa plus tomoni bor, qanaqa minus tomoni bor? Shularni o'ylab chiqqanman va o'zim bilganimcha shu bancha biznesni yoritgan tajribam bo'yicha reshenlar qanaqa bo'lish kerak? Nima bo'lish kerak? Odamlar, ha, bo'ldi, men sen bilan ishlashga roziman. Yaxshi ekan. Men ishondim deb qaror qabul qilish uchun nima reshenlar bo'lish kerak? Ya'ni maksimal raqamlashtirish kerak. Hammasi kontrolda bo'la olishini ta'minlash kerak. O'shaning uchun qo'limizdan kelgancha ishlab chiqish harakat qilamiz. Ya'ni birinchi versiyasi tayyor, o'sha ishga tushdi, ishlayapmiz. Lekin bu takomillashib boryapti. Ya'ni takomillashib ketyapti. Bu narsa hali davom etaveradi. Borgan sari biz o'zimizga qo'ygan planklarimiz ancha yuqorida. Bundan ham ancha yaxshi qilamiz, lekin hozirgi shaklda ham juda ko'pchilik uchun juda yaxshi qabul qilishyapti. Juda yaxshi natijalar beryapti. Hozir biz haydovchilarni o'zimizni shu jamiyatimizga jalb qilamiz. Ya'ni biz o'sha Marjon degan bir hamjamiyat qilamiz, o'sha bitta ekosistema quryapmiz. O'sha ekosistemaga haydovchilarni keling bizani ilovamizni ko'chirib oling, Play Marketdan, App Store'dan va registratsiyadan o'tib bizani ekosistemamizga qo'shiling va bu yerda siz uchun faqat yaxshi narsalar bo'ladi. Ya'ni siz uchun kerakli kontent beramiz va siz bizdan pul ishlab topishingiz mumkin. Hozircha faqatgina mana reklama beramiz, keyinchalik boshqa produktlarimiz ham bor. Qaysiki har bir haydovchi undan pul ishlash mumkin bo'lgan boshqa produktlar ham qo'shildi. Demak, shu paytgacha mashinasini kuzovi bekorga yurgan haydovchilar endi oyiga stabil ravishda bizdan pul olishyapti. Bu bizani haydovchilarni jalb qilishga bo'lgan strategiyamiz bo'lsa, endi reklamadatildagi biz aytyapmizki, reklama beruvchilarga bizani ekosistemamizda mana 20 ming, 30 mingta mashina bor. Bugungi kunda shuncha mashinamiz soni ro'yxatdan o'tganlar. Respublikani istalgan joyida. Tashqi reklama nimasi anaqa bizdan ko'ra qolgan kanallar sal effektivli emas, samarali emas. Ular deyarli hammasi Toshkentda. Yirik shaharlarda bo'lsa bor, bo'lmasa yo'q, lekin ulardan u yoqqa o'tmaydi. Bizi respublikani istalgan kichik shaharlarda ham bormiz, hamma joydamiz va bizda mobil reklamamiz. Ya'ni bizda yuruvchi reklamamiz. Bizda juda ko'p yuramiz, ko'rsatamiz, tushuntiramiz va bu narsani bemalol nazorat qilsa bo'ladi. Mana GPS tracking. Har bitta mashina reklamasiz qayerda yurganini ko'rasiz. Ya'ni GPS ham qo'yasiz. GPS ilova orqali ularni bemalol aniqlaymiz. Mobil tilni qo'llab ko'rasiz. Mobil til o'sha ilova bilan biz uni mashinani nazar qatti yurganini ko'ramiz. Bizani shartnomamiz shartlaridan biri haydovchilar
o'sha bizani ilovamizga GPS aslejivniga kuzatishga ruxsat berishadi. Xuddi Yandex'ga o'xshagan shunaqa. Biz ularni ko'ramiz qatti yurgan. Ha, zo'r. Ishchi kabinet orqali, shaxsiy kabinet orqali reklama beruvchiga ham beramiz. Mana ko'rasiz. Aholi g'ovjim joyda yuribdi, necha kilometr yuribdi, qaysi joyda ko'rsatyapti va fotoatchyotlari har oyda real time fotoatchyotlar. Eski rasmni ham yuklab bo'lmaydi, ilovani o'zidan onlayn fotoatchyot qilib tashlab berishadi. Nechta kontraktda nechta mashina bor. Ya'ni bu hozircha biz berayotgan narsalar, bu shuni o'zi ham juda ko'p narsa bo'yapti. Anaqalarga reklama beruvchilarga juda qiziq bo'yapti. Va bu narsani yana kelajakda teplokarta bilan boyitamiz. Ya'ni aholi joylarda teplokarta qilib, keyin undan keyin aholisi yana keyingi anaqamizni mashinalar orqali retargeting yo'lga qo'yamiz. Ya'ni mashinalarda har bitta mashinamizni o'zining atrofidagi 100-150 metr radiusga o'zi reklama ko'rsatadi. Mashinani o'zi ham retargeting qilib. Ya'ni o'sha har bitta mashinani qachon turganini ko'rsam, o'sha atrofdagi polizotlarni ham lid qilib tortib olib berishimiz mumkin. Qarang, qisqacha mohiyat tushuntirsam, demak, yuk tashuv mashinalari bor. Yuk tashuv mashinalarini atrofida biznes quryapsiz. To'g'ri. Ya'ni shu yuk tashuv mashinaga nima kerak? Demak, uni birinchisi, birinchi og'rig'i ko'proq pul topishi mumkin, lekin topmayapti. Shunaqa. Ya'ni o'zini tashqi anaqasini sotishi mumkin, reklamasini. Shunaqa. Demak, bu birinchi topadigan puli. Voditelga yana nimaga qiziq bu narsa? Voditelda, ya'ni ilova orqali nima ko'rib turadi, yana nima ma'lumotlari bor? Ilova orqali biz voditelga men imkon qadar ko'proq narsa berish harakat qilamiz, hozir. Misol uchun. Hozir qo'shayotgan narsalarimiz juda ko'p narsa aniq qilganmiz. Ob-havo ma'lumotini ko'rish mumkin. Yurayotgan joyingizda ob-havo ayni shu kutilayotgan lokatsiyaga qarab uydan ham kelib turadigan yoki keyin o'sha antiradarlarni qo'shmoqchimiz, radarlarni qo'shmoqchimiz. Mana bu yerda tezlik oshishi mumkin. Tezlik qanaqa bor? Keyin namoz vaqtlarini qo'shib beramiz. Va hokazo shunaqa narsalarni qo'shib bermoqchimiz. Undan tashqari o'zi ya'ni biznes anaqasi, ya'ni ular uchun o'zi maksimal ko'proq qiymat bo'ladigan narsa, ularga yuk olib berishni ham qo'shmoqchimiz. Bu degani, bunga yuk olib berishingiz uchun sizda ekosistemada yuk beruvchi kim? Odatda jismoniy shaxsmi yoki yuriklami? Jismoniy yuridik shaxslar. O'zbekiston bo'yicha istalgan yuk beruvchi bo'lishi mumkin. Jismoniy shaxs statistika bo'yicha kim beradi? Hozirgi voditelligi o'lchadinglarmi? Yo'q, buni o'lchamadik, lekin taxminan menimcha 70-30-70% yuridik shaxslar, ya'ni bizneslar bo'lsa kerak, 30% jismoniy shaxslar bo'lsa kerak. Taxminan bu bilmayman. Tushundim. Lekin shu narsani biz nafaqat bir lokatsiya shahar ichida, balki shaharlar aro ham qilmoqchimiz. Buje bu keyingi produktimiz ya'ni anaqaga e'lon qilinishga ham yaqin qoldi. Ya'ni o'sha haydovchilar bizani ilovadan foydalanib, nafaqat o'sha reklamaga ko'zini sotib pul ishlaydi endi. Biz ularga yuk ham olib beramiz. Siz qachon qatti atrofida turgan har bir yaqin atrofda turgan yuklar ro'yxatini beramiz. Mana men joylarda yuk bor, istaganingiz kirib o'rishingiz mumkin va hokazo. Shunaqa algoritmlar ishlab chiqamiz. Zo'r. Endi qarang-da, hozir nechta voditel bor sizda? 30 mingtaga yaqin. 30 mingta ilova yuklab olgan bo'lmish. Shunaqa. Dahshat, zo'r. O'zbekistonda nechta voditel bor? Yuk mashina nechta? 240 mingta. 241 mingta. 241 mingta bor. Demak, 10%dan sal ko'proq yuklagan. Shunaqa bo'ladimi? Shunaqa. Ha. Xo'p, endi reklama beruvchilar nechta yuklab olgan? Reklama beruvchilar ilova yuklashmaydi. Ularga biz saytdan do'st beramiz. Bizning saytimizdan foydalanishadi. Reklama beruvchilar uchun nimaga ularni ham qo'sha olmaysiz siz? Endi ularga ham ilova ishlab chiqishimiz mumkin, lekin hozircha biz saytda ularga bo'lik ko'proq anaqa interaktiv anaqaroq beramiz. Masalan, uchun hozir yukim bor deylik, Toshkentdan Nukusga chiqazib olishim kerak. Uni albatta keyingi produktimizni e'lon qilayotganda uni ham albatta yuk beruvchilarga ham ular ham ilova shart bo'ladi, ilova yuklab olish kerak bo'ladi. O'z bizning maqsadimiz bu aytdim, shu ekosistema o'sha yuk tashiydigan, yuk ortadigan bir yilda bir marta bo'lsa ham qayoqqadir yuk berib yuboradigan. Hattoki jismoniy shaxs uydan bitta deylik, bitta mebelni A nuqtadan B nuqtaga berib yubormoqchi. Shunaqa odamlar ham foydalanishi mumkin bo'lgan, shunaqa app qilmoqchimiz.
boshqa qo'shimcha qulayliklari ham bo'laveradi, borgan sari ko'payib boraveradi. Na maqsadimiz shunaqa. Zo'r. Matematikasiga chuqurlashtirdi ozgina mana misol uchun bitta upgrade qildingiz bitta mashinani. Necha pul turadi? Men reklama beruvchiman. 800 mingdan boshlanadi. Oyiga. Oyiga. Bitta mashinani ikkita tomoni, yuk mashinasini deylik. Zo'r. A billboard necha pul turadi hozir ko'chada? Billboard 1.5 million turadi. Ha. Nima men mashinaga nima qilishim kerak? Kirayashim kerak. Shunaqa. 800 mingga bizga ikkita kuzov, ikkita tomonini beramiz. Billboard statistik, ya'ni bitta joy turadi. Billboardni ko'radigan unikal pulzvetil, unikal odam juda kam. Ya'ni bitta joy turgani uchun o'sha nuqtadan o'tib qaytadigan odamlar juda ko'p. O'lchaganmisiz? Masalan, billboardni nechta odam ko'radi, i mashinangizni nechta odam ko'radi? Billboardni nechta odam ko'rishini yo'q, biz o'lchamaganmiz, lekin mashinani o'lchaganmiz. Xo'p. Mashinani bir kunlik pakazi 20-25 mingta. Ya'ni bitta mashinani 20-25 mingta odam ko'radi. Hisoblayman, yodamasiz. Bemalol. 20 mingta odam ko'radi bitta mashinani. Bitta mashinani, ha. Ha, oyiga 30 kunga ko'paytiramiz, 600 mingta. 600 mingta odam ko'radi. Bu degani 800 mingni va 600 mingga bo'lamanmi? To'ppa to'g'ri. Bitta odamniki 1.3 so'm bo'ladi. 1.3 so'm. Mana shu narsani doim reklama berishda keltiramiz, o'zimiz buni fishka qilib ishlatamiz. Rostdan ham bizada SPM, o'sha har mingta ko'rishga, pakazga tushadigan narxi SPM deyishadi. Bizada bor yo'g'i 1.5 so'm deymiz. 1.5 so'm. Mana uzoq 2 so'mam deng. Bu rekord darajadagi arzon narx sanaladi. Ya'ni O'zbekistondagi hech qaysi kanalda bunaqa qiymat yo'q. Ha? Google'da nechta bor? Endi digital bilan to'g'ri solishtirmaganmiz, faqat narushka bilan solishtiramiz. Hamma bilan solishtirishingiz kerak. Albatta, albatta. Google bilan solishtiramiz. Chunki menga farqi yo'q, hatto men mijoz olib kelaman. Lekin menimcha o'sha digitaldagi eng arzon narxlar bilan baravar bo'lsa kerak pachti, chunki digitalda orasi arzon bo'lsa, lekin digitalda ham unikal bo'lsa bo'lmaydi. Bizda ko'proq unikal bo'ladi. Mana ham sochim, men bitta reklama qilsam, bitta 100 dollar pul ishlatsam, 100 dollar necha pul bo'ladi? Sochim 1.300 ming ishlatsam, menda 10 mingta promotor qila olamanda. Bu degani bo'lamiz 10 ming. Menda 130 mingga tushyaptimi? 130 so'mga tushdi. 130 so'mga tushdi. 130 so'mga ko'rdingiz. Mening bir qimmatroq tushdi. Sizga 100 barobar qimmat tushyapti. Ha. Ha. Meniki 130 tenga tushdi. Zo'r. Zo'r matematika. Biz rekordni nesga deb doim aytamiz, chunki bu narsani o'zi test qilib ko'rishimizdan oldin, mana biz bu biznes boshlashdan oldin qiziqib ko'rganman, kim qo'rqish. Sanoqli joyda, davlatlarda qilishadi buni. Eng ko'p qilishayotgan joy Amerikada ikkita mashhur kompaniya bor qilishayotdi. Bu narsani pashta biz bilan bir xilda qilishadi. Ularda sal asifrizatsiyani raqamlashtirish sal ko'proq. Ular xuddi mana shu narsani bizdan ko'ra sal qimmatroq chiqadi ularda. Ularda narxlar ham qimmat, chunki lekin odamlarni ko'rish anaqasi ham bizda bir kunda 20-25 ming desa, ularda 45 mingtagacha. 45 mingtagacha ko'radi. Bizda sal skromniroq qilib olamiz. Buni qana qilib o'lchaysizlar? 20 mingtami, 10 mingtami, qayerdan bilaman? Buni o'sha shaharda bitta ko'chaga shunday chiqib, mashinaga o'tiriladi, ikki tomonga kamera qo'yib, 1 km yurib ko'rasiz. Keyin o'sha kamera zapisni ko'rasiz. Ikki tomonda nechta mashina sizni qolam ko'ryapti, nechta trotuarda odam ko'ryapti. O'shalarni ehtimolli darajasini chiqarib tashlaysiz, ko'rmayotganlarni chiqarib tashlaysiz, ko'radiganlarni qoldirasiz. O'shani 1 km keyin bir kunda yuradigan kilometrga ko'paytirasiz. Ha, bir kunda yuradigan kilometr ko'paydi, chunki bir kunda necha kilometr yurayotgani bor mashinani bizda tanlaysiz. Bir kunda 150 kilometrgacha yurishadi mashina, balki undan ko'p ham yuradi. O'rtacha 130-140 kilometr yuradi Toshkentda bitta mashina. Ya'ni 4.5-5 ming kilometrgacha. Qancha o'rtacha Toshkentda yurish? 130-140 kilometr yuradi. Bir kilometrda nechta odam ko'rayotgandek, o'shani ko'paytirasiz. O'shani bilasiz, kameralar bilan o'lchagansiz bu narsani. Ha, shu anaqa bolalar bilan o'zimiz anaqalar. Aha, zo'r, juda yaxshi. Endi qarang, hozir Amerika to'g'risida gapirdingiz. O'zi dunyoda analog bormi Marjon kompaniyasiga o'xshagan kompaniya? Amerikada men shu ikkita kompaniyani topdim. Nomi nima? Warp, hozir eslolmayapman. Warp, WarpMed ichidagi bitta kompaniya, WarpMed katta holding bo'lsa, o'shani ichidagi bitta kompaniya shunaqa, i Movia degan bitta kompaniya, ikkita kompaniya qilyapti. Yillik obroti bo'yicha o'sha Marjonni analogi Amerikadagi eng krupni 5 mingta, 500 ta kompaniya ichiga kiradi.
Amerika'daki en korkunç, yok 5000 tane kampanya çekildi, özür dilerim, 5000 tane kampanya çekildi. 3100 83. oran değil, ben yakında karagelimde. Abarot kancı? Yok, uşa rakamı yok idi. Lekin, uşa maktanıp saytıya koyup koyuşken, 3 yıldan beri uşa 5000 tane kırvamız, en yukarı neticemiz 2500 oran bugün, bana bu yıl 3100 oran demizdi, yokkenmizdi, posta çıkken. İlk 5000 anaka diyen anaka. Şimdi, karayım ben. Mana misol uchun katta bola bo'lish uchun deb, mana hozir katta bola bo'lamiz deb aytamiz-ku. Katta bola bo'lish uchun siz mana zo'r o'rganibsiz o'y sohangizni analitikaga. Ya'ni men aytaman, o'zining sohasini chempionni bo'lish kerak-da, futbol o'ynayapsiz, Messi Ronaldo tanishingiz kerak-da. Ko'p tadbirkorlarda shu narsa yo'q, daje qatga qarab ketayotganini ham bilmaydi. Ya'ni katta bolalarning fikrlashida men qanaqa qilib shu bozorni egallayman deb fikrlasa, endi mana kuzatuvim, kichkina bolalar oddiy tadbirkor deylik, oddiy kichik tadbirkorlar 100 so'mni qanaqa qilib 120 so'm qilish o'ylaydi. Hamda ikkita har xil yondashuv. Bu degani, bu 100 so'm 120 so'm qanaqa qilib fikrlash o'ylaganda uzoq kartinkani ko'rmay qolish ehtimoli katta ekan. Siz hozir zo'r narsa aytyapsiz, mana men o'zi Amerikada o'rganib ko'rdim. Lekin shundan to'xtab qolasiz. Nimaga siz bu kompaniyalarga chiqib, velosiped ixtiro qilmasdan qaysidir top menejmentdagi odamlar aloqaga chiqib, o'zingizga yoki ekspert qilib tortmaysiz, yoki eng kamida o'zingiz boshqaruv kengashi a'zosi qilib, konsultant qilib olib, u o'tgan yo'lni osonroq tezroq o'tib ketmaysiz. Nimaga? O'zingizcha chetdan ko'rib nimadir qilyapsizki, tayyor algoritmli bo'lgan. Juda ham yaxshi aniqa turtki beryapsiz, Alisher aka, rostdan shunaqa qilsak bo'lsa kerak, chunki o'zi har doim ham mana shunaqa diskussiyalarda albatta inglizcha otiladi. Shuning uchun siz ustozingizda o'zi men shu joyda aytib ketay. Mana mana shu produkt yaratishimga ham to'g'risi men shu joyda aytyapman. Sizni ana YouTube'dagi shortslaringiz sabab bo'lgan. Men sizni tanimasdim, yaxshi. Alloh rozi bo'lsin. Sizdan Alloh rozi bo'lsin, rahmat. Mana shu YouTube'da eslayman, qaysidir kim, hozir eslamayman, kim bilan gaplashgansiz. Bitta suhbatda kimgadir aytib bergansizki, IT har bir biznesni rivojlantirish yo'liga kerak va IT to'g'risida bitta ko'rsatuvingiz bo'lgan. O'zingiz aytib bergansiz, shu IT produktlar ustida ishlayapman, mana shunaqa qilyapman. Men o'shanda juda ko'p narsa olganman o'zimga. Nimaga endi biz IT bilan shug'ullanmayapmiz? Nimaga endi biz mana zarqatni rivojlanish uchun o'sha klassik metodda qolib ketishimiz kerak. Qayerda biz IT qo'llashimiz mumkin? Deb o'zimga o'zim savollar berish boshlaganman. Umuman nimada IT produkt qilib qayerda rivojlanish mumkin deb o'ylaganman. Sizdan keyin sizni ko'proq eshitish boshlaganman o'shanda. Juda ko'p narsa o'rganganman sizdan va aytish mumkin, mana shu sizdan olgan bilimlarim o'zim 13-chi ana offline darsingizda ham dasturingizda ham o'qib chiqdim. O'zimdan keyin 14-chiga yanchmasam bir 6 kishi yubordim. Qaringlar o'qinglar deb. Alloh razı olsun. O'zim atrofimdagilar 6 kishi yubordik, o'qinglar deb. Rostdan o'zim olgan narsam ko'p bo'lgani uchun shunaqa mana shular hammasi turtki bo'lgan. Keyin o'shanda o'z bo'lgan. Demak, biznes qilish uchun, o'sha mashtabli qilish uchun, kattaroq biznes qilish uchun shu IT bo'lish shart ekan. Siz hozir menga aytgan, bergan insightingizdan bilimdan juda zo'r narsa rostdan qilishim, chunki menda kelasi yildan xudo xolisi O'zbekiston bozoridan tashqariga chiqish niyatim bor. Hozir bu narsani уже patentlab olganmiz. Chet ellarda ham уже patentlab olib, chet ellarda sotuv ofislarimiz bilan qilib, shu platformadan foydalanib bemalol qo'shni davlatlarda qilishimiz mumkin. Ungacha qolgan produktlarimiz ham chiqsa, уже biratola kattaroq уже ekosistema bo'lib kirishimiz mumkin chet davlatlarga, qo'shni davlatlarga chiqish. IT bilan chiqish oson, ana mashtab, chegara yo'q. Bemalol ko'rsak bo'ladi deyman. O'shanda kakras уже siz aytgan hozir bergan maslahatingiz juda ham qo'l keladi deb o'ylayman. Qarangda, IT bilan chiqish oson deganingizda sal bu yerda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Nimaga? Chunki biznes endi ikki xil deylik. Birinchisi innovatsiyaga qurilgan IT bor. Ikkinchisi savdo marketingga qurilgan IT bor. Misol uchun innovatsiyaga qurilgan IT bu mana Google, ChatGPT, misol uchun O'zbekistonda Google ChatGPT'ni sotish uchun bularga bu yerda sotuv ofisi bo'lish shart emas. Bular shunaqangi innovatsion mahsulotki, biz o'zimiz Amerikada bo'lsa ham yuklab olib ishlatamiz-da. Sizning mahsulotingiz innovatsion emas. Sizning mahsulotingiz
savdo va marketingga asoslangan aytdi. Siz chetni sotish uchun sizni chetda savdo va marketing bo'lish shart. Men ham shunaqa yo'l qilmoqchiman, to'g'ri aytasiz. Tushunasiz-a? Ya'ni oson degan anaqa, bizlar ham mana Sales Doctor IT kompaniyamizda Qozog'istonda ofisimiz bor. Anchadan beri o'tdik bollarni ishlatamiz. I aytaman oson emas. Ya'ni bu bizlar ham biznes modelimiz shu savdo marketingga asoslangan sotuv biznes modelidir. Ya'ni men prosta IT produkt qilib yuklab olinglar saytimga desam, chunki yuklab olmaydi. Biz ishni taqlatib yurishimiz kerak, telegovor qilishimiz kerak. Siz ham misol uchun o'sha vaytsilarni qayerdandir topishingiz kerak, salom alaykum qilishingiz kerak, tushuntirishingiz kerak va hokazo. Prosta yuklab ol deydigan produkt emas bo'lsa kerak deb taxmin qilaman. Men endi o'sha 10 yildan oshiq mana shu FMCG sohasida ishlagan tajribamdan kelib chiqib o'zimizni hozir mana shu marjon produktiga, mahsulotiga effekt degan samarasiga ishonchim komil bo'lgani uchun shu ish qilganmiz. Endi mana hozirgi kundagi asosiy maqsadim o'zi teoretik o'sha nazariy jihatdan shu effekt borligiga ishonchimiz komil. Praktika keyslar ko'rsatyapti, rostdan shunaqa. Endi shuni maksimal raqamlashtirishimiz kerak. O'shanda chiqishimiz oson bo'ladi deb o'ylayman. Albatta, siz degandek sotuv ofislari bilan chiqamiz, marketing sotuv ofislari bilan chiqamiz, boshqa bo'lmaydi. Bu aynan shu mahsulotning o'zi shunaqa chiqadi. Bittikda o'sha kes etib bersam, mana mana shu odam xursand qiladigan keslar juda ko'p bo'ladi oxirgi paytlarda. Mana mana shu bizani asosiy sotadigan g'oyamizni men o'zi sizdan o'rganganman bitta narsani, Index Zdoroviya brendini chizib bergansiz. Eng tagida uznavaymiz turadi, keyin interes, keyin loyalnost, keyin privyazanost, keyin brend va hokazo. Men doim shu klientlarga aytamanki, bizni uznavaymiz bermaymiz, biz loyalnost beramiz. Nimaga? Chunki tasavvur qiling, mana ko'chada hozir O'zbekistonda 140 tacha zarqand mashinalari yuradi. 140 tacha bizga reklama qilib bergan mashinalar yuradi. Endi zarqandni o'zimizga tegishli brend deb aytaman, oxirangi bosh kompaniya juda ham ko'p. Kimki ko'chada o'sha zarqand mashinasini ko'rsa, oddiy xaridor, iste'molchi shu mashinani shu kompaniyaga tegishli deb o'ylaydi. Kompaniyani eng uspeshli kompaniyalardan biri deb hisoblaydi. Shu mahsulot eng ko'p sotilayotgan mahsulot deb qabul qiladi, ongida shunaqa qabul qiladi. Va do'konga kirganda shirinlik olish kerak bo'lganda tanlov zarqand foydasiga bo'lish ehtimoli oshib boraveradi. Ya'ni xaridor o'zi loyalni bo'ladi mahsulotga-da. Ya'ni har qanaqa statistik reklama, ya'ni billboard bo'lsin, net ekran bo'lsin, uni o'znavaymiz ishlaydi. Mahsulot ko'rsatadi. Bu yerda mashinadagi reklama kompaniyaning masshtabi juda katta ekan, juda ko'p sotilayotgan mahsulot ekan degan xaridorga ishonch beradi. Xaridor shuni ishonchi qabul qiladi va mana shu narsa juda xursand qotgan narsa bizani keyslarda tasdiqlamoqda. Men o'zlaridan ruxsat so'raganman, gapirib beraman. Biz BS Gazabeton degan zavod bilan hamkorlik qildik. Yuk mashinalar qurilish mahsulotlari ham tashiydi. O'sha gazabetonni mahsulotlarni reklama qildik. 50 ta mashina oldilar. O'zbekiston bo'yicha 5 ta 5 tadan qilib, vodiyda mashinalardan 5 ta 50 ta mashina oldilar. Keyin 1 oy o'tdi, yo o'tmadi. 1 oydan sal ko'proq vaqt o'tgandir, maksimum 1 oy atrofida. Keyin ofislarga borsam maylimi, telefon qildilar xo'jayinlarim, ayol kishi ekanlar. Marketing komanda bilan birga 3 kishi keldilar, o'sha kompaniyaning egasi kelib o'tirdik, men sizlar bilan tanishgani keldim. Kimsizlar, qayerdan chiqdinglar? Sizlardan oldin bilmaganman. Men O'zbekistonda hamma reklama kanallarini ishlab chiqqanman. O'zbekistonda eng krupniy kompaniyalardan birimiz, o'zimiz sohamizda. Men tanishib ketay deb kelganim, o'zi ochig'i juda ham xursandman sizlar bilan ishlaganimdan. Effekt juda ham zo'r bo'yapti. O'sha ataylab boshqa raqam berganmiz, yangi raqam berganmiz. Juda sifatli leadlar kelyapti. Qo'ng'iroq bo'yapti, sifatli leadlar kelyapti. Haydovchilarning o'zi ham har kun telefon qilib, mana bu joyda, mana bu joyda so'rashyapti. Narx qancha, olib borib berishsa bo'ladimi deb hokazo. Ani savdoga juda zo'r ta'sir qildi deb xursand bo'ldilar-da. Yana shu 50 ta mashinani keling, yana 300 ta qilaylik, 250 ta qo'shaylik deb ana qoldi. Zo'r. Hozirgi bor klientlar. Ha, hozir ishlab turgan klient. Va yana bitta kez, mana BTS pochta bor. Biz pochta 100 ta mashina berdik yaqinda. 6 oyga reklama qildik, 6 oyga shartnoma qildik. 1 oy bo'ldi, 1 oy rasta 1 oy to'lgandan keyin o'zlari telefon qilib aloqaga chiqishib, egzat. Shu 6 oyni 1 yil qilaylik.
o'zi tashqi reklamada 6 oy o'zi juda katta muddat. O'sha 6 oy 1 yil qilaylik, zo'r bo'ldi deb. Mana bugun qo'shimcha do'pisaklashdi, imzoladik. 1 yil qildik, ya'ni xuddi shu qiymatda bu 6 oy, yana 6 oy qo'shib berdik. Shunaqa kesilar ko'p, yana boshqa kesilar ham mana kimni shartnoma muddati tugagan bo'lsa, hech kim hali bo'ldi, boshqa davom ettirmayman demayapti. Tugadimi? Yana uzaytiradi. Mashina qo'shishdi. Qo'y. Ancha ana biz o'sha boshidagi o'sha gipoteza 800 mingni qimmat qilib qo'ymaysizmi? Yo'q. Mashinada ko'paygan, reklama beruvchilar ko'paygan sayin narxini tushirishdi, tushirarmiz, xudo xolasi, chunki kost arzonlashadi, balkim qimmat qilish niyatimiz yo'q. Boshqa tashqi omillar bo'lmasa, o'zi bizani fishkamiz ham shu arzonligimizda ham. Bizning haydovchiligi qancha ko'p yursa, shuncha ko'p pul topadigan KPI qo'yganmiz. Ha. Ya'ni haydovchi qancha ko'p yursa, u ham manfaatdor, biznes egasi ham manfaatdor, biz ham, ya'ni hamkorimiz biznes yurganidan biz ham manfaatdor bo'lan. Shunaqa KPI, ya'ni bu yerda aniq bir raqam ayta olmaymiz, haydovchilar yurgan masofa qazir haydovchi ham sizga kelib ishingizni taqrid qilsa deyman-da. Shunaqa, endi bizda aniq tariflar bor, o'sha KPI. Nechidan nechigacha? Ya, mashinaning turiga qarab, mashinaning turiga qarab. Bir kategoriyalar qo'yganmiz. Yengil mashinalar kategoriyasi, yuk mashinalari, kichkina yuk mashinalari, katta yuk mashinalari, furalar qilib kategoriyalar qo'yganmiz. Har bir kategoriyaga alohida tarif. Alohida pul beriladi. Kattaroq mashinalar ko'proq pul olishadi. Keyin premium mashinalar bor. Ya'ni bir xil premium mashinalarni xarid etgan kattaroq kompaniyalar bo'ladi, ularga boshqacha tarif. Qarang. Tasavvur qilinglar, biz hozir aytaylik Buyuk Britaniyadamiz deb kemada Nyu-Yorkga qarab ketyapmiz. Marshrutdan 10 santimetr chap yurib qo'ysak, qatga borib taqalamiz. 10 santimetr boraymiz. Janubiy Amerika, o'sha Janubiy Amerika tomon ketib qolamiz-da. Ya'ni siz hozir mana shu chorahadasiz deb ko'ryapman hozir chetdan bir baho berganda, ya'ni strategiyada asgina adashsiz ketib qolasiz-da. Hozir siz aytyapsiz, boshqa davlatga ham sotaman, boshqa ham sotaman deyapsiz, keyin atrofda yana nimadir qilaman, ekosistema qilaman deyapsiz, bu endi strategiyada bu. Kichkina 10 santimetrlik xato juda uzoqqa tashlab yuborish mumkin-da. Bu degani boyagi gap, haligi o'zingiz sohangizda chempion kompaniyalar bilan o'rganganingizda qanchalik chuqur o'rgangansizki, bular nima ekosistema qurgan bir, bular shu nechta davlatga olib chiqib qolgan ikki, ya'ni siz ularga qarab hozir shunaqa qilaman deyapsizmi yoki o'zingizcha shunaqa qilaman deyapsizmi? Men o'sha Amerikadagi kompaniyalarni o'rganganimda aynan o'sha bitta kompaniya yoki ikkita kompaniyani yillik virujkasini qancha sotayotganini siz ko'rmadim, ko'ra olmadim, lekin aynan o'sha kanalni salom 2028-yilga kelib prognozini o'qidim. 30 nechi milliard dollarga apyom beruvchilarni baholashgan. Aynan o'sha avtomobillarga qilaman. Endi bir nechta ko'proq kompaniyalar bo'lishi mumkin, bilmayman. Bu o'sha tashqi reklama assotsiatsiyasining atchoti Nielsen bilan qilishgan. Eng zo'r o'sayotgan, eng ko'p o'sayotgan va eng effektiv, ya'ni reklama beruvchilarni 92%, 93% juda yuqori baholagan, samarasi zo'r bo'ldi deb baholagan kanal ekan degan. Tushunarli. Savol. Savolingizga qaytadigan bo'lsam, ularni mashtabi qilgani ko'rmadim. Men o'zim bu fikrim bu. Ular o'sha Amerikadaligini bilaman. Boshqa davlatlarga chiqdimi, chiqmadimi uni bilmayman. Nimaga chiqaman deyapsiz? Endi bu ham mana yaxshi niyatim, oldimga qo'ygan maqsadim, rejam. Hali fakt emas. Bu O'zbekistonda juda ana mustahkam oyoqqa turib olganimizdan keyin bemalol o'zimizga shu narsani fazilat qilishni lozim topganimizdan keyin qiladigan qadamlarimizni siz bilan bo'lishyapman. Lekin bu niyat qadimimiz degani emas, lekin shunaqa niyatim bor. Zo'r. Prosta men bu masalani sizning misolingizda ko'rsatyapman, chunki endi bar maqsad ilm ulashish muxlislar bilan. Ko'p strategiya tuzayotganda biz strategiyadan strategiya etapidan tez sakrab o'tib ketamiz, lekin muhimmasi tuyuladi. Ketyapmiz, yugurmaymiz deymiz. Mana hozir biz mana shu o'tirimizda biz aytaylik bu yoq tomonga yursak hozir Samarqand tomonga ketib qolamiz. Bu yoq tomonga yursa hozir Qo'yliqqa boramiz-da. Bizga Qo'yliq borish kerak-da. Lekin biz adashib Samarqand tomonga ketib,
zo'r yugurishimiz mumkin, tez yugurishimiz mumkin, eng tez ana yugurishimiz mumkin. Biz Samarqandga chaqirib boramiz. Lekin yo'q, Samarqandga boramiz. Lekin bizga Qo'yliqqa borish kerak-da. Qo'yliqqa ketib boramiz, tezkor. Ya'ni sizda ham shunaqa bo'lmayaptimi-kin degan hozir menda bir o'y paydo bo'yaptiki, nimaga biz strategiyani puxta strategiya ishlab chiqarayotganda biz faqat o'zimizning ambitsiyamizdan kelib chiqyapmiz. Lekin bor bizdan oldin hozir kompaniya bu narsani уже o'tib olgan bu etaplardan-da. Nimaga o'tdan просто copy paste qilib asosiy mana shu yo'nalishdan qilmaymiz degan savol. Men o'zi produktlarni ishlab chiqishdi, produktlarni xaridorlarga sotishdi va o'sha aynan produktni o'zini deylik ishlab chiqishdi. Baribir endi 100% hammasi demayman, lekin o'zimni gipotezalarim va o'sha aynan siz aytgandek analitikadagi mahsulotlardan foydalanyapmiz. Ya'ni ular bosib o'tgan yo'lni tekshiryapmiz. Ular nima sotyapti, ular nima mahsulot beryapti, nima qiymat beryapti, nimani hisobga o'sayapti, o'zimizcha analiz qilyapmiz. O'sha analizadan kelib chiqib, endi shunaqa xulosaga kelyapmiz. Bizda hozir shunaqa, endi baribir endi siz aytgandek strategiyasidan bo'lmasligi meni ham aqlim yetib turibdi, shunaqa strategiyasi albatta bo'lmaydi, lekin bizlarni hozir oldimizdagi strategiya mana shunaqa. Endi baribir yana bitta tomoni hozir globalizatsiya davrida, endi bu narsani o'zingiz ham ko'p aytasiz, boshqa joylarda ham mana shunaqa ko'ryapmiz, globalizatsiya davri. Har bitta biznes globallashib, masshtab yirib qilish bilangina rivojlanadigan payt kelib qolganda, shunaqa. Hozir butun dunyo bitta katta qishloq bo'lib qolgan. Dunyoni istalgan davlatiga borsangiz, o'sha setvoy bitta restoran kirasiz, bir xil ovqatingiz, o'sha maza, o'sha anaqa. O'sha setvoy bitta gastinsiyaga kirasiz, xonani dizayni kirmasdan turib ham bilasiz, mana shunaqa dizayn, mana joyda mana bunaqa, shunaqa shunaqa bilasiz. Hamma joyda shunaqa. Siz bitta joyda o'smasdan, mashhurlik qilmasdan qoladigan bo'lsangiz, endi kimlagadir bu ham men ayblamoqchi emasman. Yaxshidir, lekin albatta mashhurlik qilishlik bilangina o'sishlikni o'ylaydigan paytda hozir. Mening ham maqsadim shunaqa, shu mashhurlikni o'sishdir. To'g'ri, mashhurlikning har xil yo'li bor demoqchiman-da. Ya'ni biz velosiped o'tmanam, sochin Qo'qon aravasi bor edi. Ikkita katta qildiring. Parkovka problema. Lekin boshqa o'lkalardagi arava 4 ta g'ildirakli. Leopard shunday chetga qo'ysangiz, arava ish turardi. Lekin savol nimaga Qo'qonda o'sha Qo'qonga ota 2 ta g'ildirakli aravani renovatsiya qilib, tayyor velosiped ixtiro qilingan-ku, tayyor 4 ta g'ildirakli qilib ishlatmagan. Men uchun user experience nuqtai nazarda Qo'qon aravasi juda noqul edi. U qatta qanaqa parkovka qilaman, bular nimagadir bog'lab qo'yish kerak edi, ana adalib ketib qolmaslik uchun ichida yukingiz to'xtab qolganingizda. Ya'ni sizda ham shunaqa bo'lib qolmayaptimikan degan savolda, ya'ni siz zo'r ambitsiyalaringizga gap yo'q. Men endi bu ambitsiyaning orqasida konkret yo'l xaritasida, yo'l xaritasi kimdir bu yo'ldan o'tib bo'lgan. Hech bo'lmasa unga yetib olguncha shuni qaytargan tezroq emasmi? Ana qorda 30 sm qor yog'ganda birovni izini bosib o'tsangiz tezroq borasiz-ku, hali odam oyog'i tegmagan joyda yugurgandan ko'ra. Albatta biz ham shunaqa qilyapmiz, lekin boshqa iloji bo'lmaydi. Ya'ni atrofimizdagi bozordagi boshqa sohalarda bo'lsa ham, aynan 100% bizning analogimiz bo'lmasin, analogimiz yo'q chunki atrofdan analogimiz yo'q. O'sha men aytganimdek, Amerika analog kompaniyadan ko'rdim, ularni o'rganyapmiz. Va atrofimizdagi rivojlanayotgan, o'sayotgan, boshqa bozorlarga chiqayotgan yoki bitta bozorda o'sib ketayotgan boshqa kompaniyalarning tajribalarini o'rganyapmiz. Nimani evaziga o'sayapti, nimaga e'tibor beryapti? Men o'ylashimcha, endi IT bizga barcha IT platformasi qurayotganimizga, har qanaqa IT platforma yoki shunga IT platforma ustiga qurilgan biznesni o'sish uchun bitta eng muhim sharti shu qaysidir biznesi yoki qaysidir bir qatlamni hayotini yengillashtirish kerak, ishni osonlashtirish kerak. Shundagina shu o'sadi, osonlashadi. Tabiiy, zo'r. Biz ham xuddi shu nishani ko'ryapmiz deb oldimizga shunaqa maqsad qo'yganmiz. Shu odam kimmidir hayotini osonlashtiramizmi? Osonlashtira olamizmi? Shunga imkoniyat bormi?
yoki bizga taklif qilayotgan narsa hech narsani o'zgartirmayapti. Agar hech narsani o'zgartirmayotgan bo'lsa, qaysi joyga kelgan bo'lsak ham narsani qilib yo'qolib qolamiz. Zo'r, zo'r. Hozir ashy dahshat gap gapirdingiz aslida. Ya'ni men o'zim ham ko'p o'zimga ham shu savol beraman, ko'p tadbirkorlarga ham shu savol beraman. Siz biznes dunyoda yo'q qolsangiz, odamzod nima yo'qotadi? De, ishni yo'qotmaydi. Bo'lsa agar ishni yo'qotmaydi bo'lsa, demak, siz balki noto'g'ri mahsulot sotayotgandirsiz. Endi tasavvur qiling, agar siz har qatta shu narsani rivojlantira olsangiz, inshaalloh hamma vaditlar sizga qarab qoladi, asosiy manba, daromad manbasi sifatida misol uchun. De, xudo ko'rsatmasin, sizning kompaniyangiz yo'q qolganda edi. Kimdir zarar ko'radimi desa, ha, mana 30 mingta vaditlar zarar ko'radi desa-chi, bu sizning mahsulotingiz eng kerakli zo'r mahsulot degani. Lekin men qanaqadir kichkina do'kon ochdim. Men borman, yo'qman bilmaydi. Yo'lda mashina to'xtab jivachka suv olib ketadi. Men yo'q qolsam, meni jivachka suv ichish nima qolmaydi bo'lsa, bu noto'g'ri biznes model degan narsaga hozir to'g'ri ana qilib qo'yasiz, juda ham men deyman, ana muxlislarimiz uchun juda juda to'g'ri savol o'ziga berish kerak bo'lgan. O'zi bizani shu maqsadimiz ham, oldimizdagi eng katta maqsadimiz ham shu. Ya'ni bizani yaratayotgan mahsulotimizni shu kimlandir hayotini, ishini osonlashtirish zar. Osonlashtirish kerak. Bizani biznesimiz shunisiga qurilgan bo'lish kerak. Zar. Maqsadimiz shu. O'shanga o'zi men buni ham shu yozgan bo'lsa shunaqa. Juda yaxshi. Oliy maqsad nima? Endi oliy maqsad hozir aytib o'tdim, shu hayotni qulayroq qilamiz deb o'zimizga ishyor qo'yganmiz shu. Zo'r. Programmist o'zingizlarniki? Programmist outsource. Hammasi outsource. Hammasi outsource. Va ofisda kim ishlaydi bo'lmas? Ofisda savdo bo'limi, marketing bo'limi, call center. Programmani noldan o'zingiz yozasiz. Noldan. Outsource. Outsource. Qanchalik to'g'ri outsource bilan ishlash? Men noto'g'ri deb bilaman. Endi to'g'risi men bu sohani boshlaganimda juda tajribasiz bo'lganmiz. Shu narsani adashib qolmaslik uchun o'zimiz olib yozdiradigan bo'lsak, o'zimiz tajribamiz yetmay qolib xato qilmaslik uchun outsource ga berganmiz. Lekin buni ham noto'g'ri deb bilasiz. Men noto'g'ri deb bilaman. Nimaga? Nimaga duch keldingiz? Nimani bilib qo'yishimiz kerak? Endi hali o'zi juda ko'p narsaga duch kelmadik, lekin baribir o'zimda bo'lganda ham osonroq bo'lardi degan nuqtada paydo bo'lyapti. Tezroq bo'ladi. Tezroq bo'ladi. Ya'ni outsource minusi bu sekin bo'lish. Sekin bo'lishi. Ha, tak. Chunki outsource kompaniya yana boshqacha bordi. Shunaqa. Yana. Sekin bo'lishi, keyin istaganingizdek bo'lishligini baribir tushuntirib bera olishingiz yoki ularni sizga qilib berayotgan mahsulotlar shunaqa bo'lib chiqishi baribir azgina nahotki, nahotki siz sohangizda tayyor platformalar yo'q. Mana misol uchun marketplace qilaman desa, ko'p odamlar onlayn magazin yoki marketplace qilaman desa yozdiryaptida, hozir 30 ming, 40 ming dollar ketib yozdiryapti. Vaholanki, Shopify bor. Oyiga bilmayman nechi foiz desa, 30-40 dollar bo'lsa kerak. De, abonent to'lovini to'laysiz va tayyor platformadan foydalanasiz. Siz sohangizda ham balkim men o'ylayman, katta ehtimol tayyor platformalar bor. Nimaga siz shu yo'nalishda izlanish qilmasdan o'zingiz nimadir ishlab chiqaryapsiz? Shunaqa tayyor shablon bo'lish ehtimoli albatta bor, lekin men o'zim topmaganman, ko'rmaganman. Qidirganmisiz? Funksionallik qanchalik kam bo'lsa, shunaqani topish oson bo'ladi deb o'ylayman. Qidirmadim men. Qidirmadim. Chunki menda o'zi individual zapros bilan funksionallik juda ko'p bo'lganiga endi bu yoqqa yana boyitib ketyapmiz. Hech muammosi yo'q, lekin sizda hozir bu legaga o'xshaydi deb programma produkt. Endi siz bilan IT'ga endi kirayotgan ekansiz-da, lega bor, legani qurib ustiga kiyasiz-da. Shunaqa. Keyin qaysidir aytibdi, mana mamtdagi haligi kichkina g'ishchasini olib o'rniga qo'yish kerak bo'lganda, programmist aytadi, furqadagi qila olmayman deydi. Ola olmayman deydi. Uje mamtda xatirkalaringiz ishlamay qoladi. Bu sizning xatirkalaringiz 1-2 yil ishlaydi. Agar siz boshidan arxitekturasi noto'g'ri qilib qo'ygan bo'lsangiz bo'ldi, ketdi, anaqa to'g'ira olmaysiz. Yangi nima qilishingiz kerak? Ana operatsiya uy bo'lardi-ku, ana shurik. Garshok eng pastda deb oladi, o'shanaqa qoladi-da.
nimagadir tezsiz dumalab tushadigan bo'lishi mumkin. Katta kompaniyalar, endi mana SAP'da ishlaganimga ko'rganman tajribamda, mana misol uchun Tinkoff, Sberbank, bular hammasi IT kompaniyalar. Misol uchun mana Sberbank'ga ham Tinkoff'ga ham ofislarga kirganmiz. Sberbank'da 20 mingta programmist bor, alohida zdaniyalari bor. O'sha darajada IT kompaniyasi, IT bo'limiga ham kirib chiqqanmiz. Hammasi nimadir qilib o'tiribdi. Lekin umuman deyarli o'zini produktini yaratayotgani yo'q deysiz. 20 mingta programmist o'tirib, fundamentni katta produkt oladi. Misol uchun Oracle oladi yoki SAP oladi. Uni ustida darabotga yozadi. Chunki mana bu platforma, fundament bu mushni arxitekturni fundamenti. Chunki bular misol uchun Neston ko'taradigan fundament qiladi. Abzaniki ikki tajli uy ko'taradi-da. Ertaga ustiga yana ikki taj qilamasiz, уже arxitekturasi muammo bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni hamma men ko'rgan yirik kompaniyalar obligatsiyani yirik vendorlar bilan ishlaydi. Oracle, SAP, Microsoft o'xshagi. Ustiga darabotkasini yozib ya'ni add-on deydi bu narsani, ustiga add-on qilib, dependent funksiya buni qo'shib ketaveradi. Yaxshi inson, yaxshi. Anaqa bo'ldi, ma'lumot bo'ldi. Men xabarim yo'q edi ichidagi emas. Ha, o'shanga boyagi savolda, ana strategiya savol. Strategiyada biz qattadir qaysidir nuqtasida o'sha mana Angliyada turamiz, Nyu-Yorkka borishimiz kerak. Chapga o'nga 2 sm ketsa ham ketib qolamiz-da boshqa joyga. 2 sm siz Meksikaga ketasiz-da. Ya'ni shu bosqichda sal ko'proq vaqt ajratib, o'zingiz sohasidagi mutaxassis bilan gaplashgan sizni xato qilish ehtimolingiz kamaytiradi. Ya'ni o'sha platforma deyapsiz. Men o'ylagan bo'lardim, o'sha ikkita amerikan kompaniyalarining top menejmentiga chiqib, birinchidan IT nuqtai nazardan so'rab olgan bo'lardim. To'xta, o'z ko'rib ketaman, o'zimni produktimni yozib. Balki open source ko'p bo'lsa, bor bo'lish statistikaga o'tiradigandek, uni ustidan nimadir yozarman dedim. Birinchidan qatiyatli. Chunki o'zingiz normal produktlarni 1-2 milliondan kam yozmaysiz. Strategiya nuqtai nazaridan bo'lib o'ylab, ya'ni har bir detalda mutaxassisni gapirishga to'g'ri deb o'ylayman. Dunyoda eng kultur mutaxassislar bilan gaplashish umuman problema emas. Biz o'zimiz orqalarda bu narsani qo'llaymiz. Mana hozir bizlar bitta orqamizda Yandex Commerce Director olib kelganmiz masalan. Ishlash ekspertlarni hozir surib, 3 oy gaplashdik, ishlar bo'lamdi, ko'rgisi davom etadi. Ya'ni eng katta kompaniya, eng katta to'pinchilarni ofisi bo'ladi. Kuchimiz yetmaganlar bor. Pulisni ishga ko'p so'rab olganlar. Ularni o'zimizdan aloqalarni konsultant qilib qo'yganmiz. Sovchi Suat bilan kelishardi, savollarni so'rab qolsa, boshini kelishardi deb, vizitkartni bu tarafga tashlab beramiz deb. Mana shu chorrahada adashib qolishimiz kerak. Masalan, 1 sm katta xato deb, chorrahada adashib. Hozir siz mana o'zingiz produktingizni ketyapsiz. Mani tajribamda hozir 1-2 yildan keyin bor emasdi, mana mening produktga o'zgarasiz, katta ehtimol. Sovg'ini yeganmisiz-da bu narsani. Ya'ni o'shanga balkim menda asosiy prinsip bor. O'zimga o'zim aytaman, biznesga qo'lingni tegizma deyman. O'zimga aytaman. Mana shu joyga mana shu mutaxassis ol, bu joyga bu mutaxassis. Qo'lim tegan joy dablasi chiqadi-da. Ana qo'y deyman-da. Ana yaxshi, mening vazifam nima? Mening vazifam ikkita narsa. Biznes egasi sifatida birinchisi jamoa yig'ish. To'g'ri odamlarni yig'ish. To'g'ri odam deganda O'zbekiston degani emas bu. Sharik, katta qishloq deb to'g'ri aytyapsiz, sharikki. Ya'ni любой anaqada mana oxirgi bir necha oy biz yani Portugaliya, Argentina, Amerika, Germaniya, Gruziya, Dubay, Rossiya ni ishda mutaxassislar bilan gaplashib kelamiz. De, ya'ni menga kerak bo'lgan odamlar prosta daraja suhbatlashish ham, ishga kelmasa ham bir soat gaplashamanmi? 10 minut ish to'g'risida gaplashsak 50 minut maslahatini olaman. Bu maslahat ham bepul aslidagi, chunki nima deb o'ylaysiz, mana shunaqa yo'lda ketyapmiz. Mutaxassis sifatida qanaqa baho berasan deb, birinchidan u o'zini nomzod sifatida ko'rsatyapti, ikkinchidan men qanaqadir fikrim noto'g'ri bo'lsa o'sha yerda bilib olaman yoki naqorat tasdig'ini topsam, uveriniroq ketaman. Ulardan nimadir informatsiya olamiz, ma'lumot olamiz. Eng asosiy narsa bu o'zini o'zi aqlli deb bilishdi, mana shu xonada o'tirgan xonangizda o'zingiz eng aqlli odam bo'lsangiz, bu muammoni birinchi alomati. De atrofingizda o'zingizdan aqlli odamlar yig'ishingiz kerak. Birinchisi o'sha jamoa yig'ish bo'lsa, ikkinchisi u jamoani resurs bilan ta'minlash. Ya'ni senga nima kerak? Ofis mana senga ofis.
tanish bo'lishli kerakmi, tuppa tanish bo'lishli. Qaysi mutaxassis topib berish kerakmi? Xolsanga topib beraman. Pulmi mana pul. Siz vazifangiz ikkita. Birinchisi jamoa, ikkinchisi resurs. Lekin siz hozir hammasini o'zingiz qilayotgan bo'lsangiz, bu muammoni alomati. Ma, fikr. Albatta. Qimmatli fikrlar. Shu. Yana to'g'ri aytasan kerakki. Vot, xo'p, ikki xil biznes bor. O'g'il bola biznes, qiz bola biznes desak. O'g'il bola biznesda odatda o'g'lingiz katta bo'lsa, olimda yashasin deb olib o'tirasiz. Qiz bola biznesi hech kim qizini butun umr mana yashasin deb niyatda katta qilmaydi. Yaxshi joy chiqib qolsa uzatib yuboraman deb katta qiladi. Maqsad nima? Exit nima? Maqsad shu o'g'il bola biznes. O'g'il bola. Nimaga unaqa? Nimaga bu biznesni baribir eng zo'ri oxirgi exit emasmi? Endi men hozir siz shunaqa savol berdingiz, men shunaqa tez javob berish kerak bo'lganligi uchun shunaqa javob berdim. Aslida o'zim o'ylab ko'rmaganman. Shuning kelib, misol uchun qanaqadir pulga sotib olish kerak, ham sotib olarmiz ham rostdan. Buni o'ylab ko'rmaganman. Bu unaqa bir hayotiy bir prinsip deb ko'rmayman hech qachon bunaqa narsalarni. Bir katta bir prinsipial narsalar deb o'ylamayman. O'zgartirish mumkin bo'lgan narsada. Yo'q, mana misol uchun farqi bor-da, chunki siz bilsangiz agar ertaga uzatishingizni siz yoshligidan to'g'ri tarbiyalaysiz. Ya'ni ovqat qilishni o'rgatasiz, u yoshda o'rgatasiz, chiroyli muomala qilishni o'rgatasiz-da. Agar siya o'g'il bo'lsa, o'g'il bola ko'chada yugurib yuradi-da. Shunaqa. Boshidan chiroyli upakovka qilib, tayyor bo'lib tursangiz, sovchilar kelishiga. O'zi baribir o'sha siz aytganidagi podxod bo'ladi. Mana shu siz aytganidagi o'sha exit deyotganingizdagi podxod baribir bo'lishi kerak hammada. O'g'il bola biznes bo'lgandan shuning shunaqa podxodsiz baribir rivojlana olmaysiz. O'sha o'g'il bola biznes degan versiyada ham baribir IPO ga chiqilsa, demak baribir ham exit deb o'sha. Bu qiz bola biznes. O'shada. Ya'ni IPO niyati bor. Xudo xolisa balkim. Inshaalloh. Yo'q, zo'r, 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 zo'r. Juda zo'r. Endi mana qanchadir yo'l o'tdingiz, yarim yil bo'ldi duosiz. Bizada ham muxlislarimiz kimdir endi yangi ishga kirib ko'raymi yo'qmi degan, tim bo'lib boshqa sohaga kirib ketdingiz. Birinchidan boshqa sohaga kirish to'g'ri noto'g'ri. Ikkinchidan mana IT deyamiz, IT da baribir O'zbekiston uchun nisbatan yangi soha bo'lgani uchun ko'p xato qilish ehtimolimiz bor. Bir oxirgi muxlislarimizga o'zingiz tajribangizdan kelib chiqqan holda tilaklar. Nimalarga ahamiyat berish kerak, qanaqa insightlar bor? Endi men o'zimni sohada juda ko'p tajribali odam deb ayta olmayman o'zimizdan. Shu qadar. Siz aytganingizdan startup yo'limizda, startup qilganimizda hali boshlanish nuqtasidamiz, faqat o'sha bir potensial ko'ryapmiz-ku, lekin mayli o'sha qo'limizdan kelgancha ulashadigan bo'lsam. Hozir ko'p joyda gapirib beradigan bitta kichkina bitta kes bor. Bir marta shu Zarqand oshxonasida o'zimiz ofisdagilar bilan gaplashib, osh yeb o'tirganimizda bitta birodarimiz, o'rtog'imiz salat olib keldi dedi. Salatni Alayskida palon cho'pdan salat olib keldim. Zo'r ekanmi deb mana qildi. Keyin o'sha yerda ne o'sha anaqadan, ne faqat Alayskidan, ne faqat o'sha opadan salatlari zo'rdi, doim uchirt bo'ladi atrof. Atroflarda boshqa salatchilar pashsha qo'rib o'tiradi, ular atroflar doim o'sha 4-5 odam uchirib turib o'tgan bo'ladi. Men ham uchirib turib 15 minut turib poylab turib oldim dedi. Kim o'sha yerda o'zimiz jamoa edi, gaplashib o'tiradigan doim bolalarimiz aytdimki, o'zi aslida nima biznes qilish muhim emas. Ishini yaxshi qilish kerak, yaxshi tushunib, yaxshi qilish kerak. Salatchi bo'ladimi, etiktoz bo'ladimi yoki boy boshqa qandolatchi bo'ladimi, boshqa odam ishini yaxshi bilishi kerak, o'shanda ish yaxshi bo'ladi. Har qanaqa biznesda ham o'sha ichidan yaxshi bilishingiz kerak deb o'ylayman. O'sha o'zingiz yaxshi bilgan, tushungan sohada qilsangiz bo'ladi. Lekin baribir o'sha hozirgi kundagi eng muhim o'sha trendlardan, qoidalardan bittasi oldin bir 100 yillab ishlab kelgan narsalar o'zi ishlamayapti. O'sha globalizatsiya ketgandan o'sha yangi narsalarni albatta kiritish kerak bo'ldi. Jumladan o'sha IT bilangina rivojlanish shart bo'lib qoldi, boshqacha bo'lmay qoldi. Oldin kimdir bir
ota bobosi butun bir avlod qilib kelgan biznesni arzimagan qisqa muddat ichida bankrot uchrab ketish mumkin bo'lgan paytlarga kelib qoldikda, shu yaxshi bilgan ish va albatta shu zamonaviy bilim olib, shu ilm olib, shu ilm bilan o'sha anaqa IT'ni qo'llashligi bilangina biznes rivojlanishi mumkin. Shunaqa bo'lsa bemalol boshlasa bo'ladi, qo'rqmasdan ko'rish kerak. Zo'r. Ya'ni tavsiya baribir yengilikdan qo'rqish kerak emas. Kelajak baribir IT'ga baribir kirgan shans qattiqroq bo'lsa, shunday qolish. Shunaqa. Qaysi biznesda bo'lsa ham keyin baribir shu yaxshi tushunish kerak, bilish kerak. Yaxshi ko'rish kerak. Yaxshi ko'rish kerak. Farhod aka, men juda xursand bo'ldim. Shunaqa katta va ma'lumiyma istiqboli katta bo'lgan bizneslardan unicorn bo'lib IT O'zbekistonni dunyoga tanitadigan IT kompaniyalar bo'lib chiqishingizga tarafdorimiz, duodamiz. Rahmat. Alloh razı bo'lsin. Omad tilab qolamiz. Rahmat. Rahmat Alisher aka, o'tirib kelganingiz uchun. Rahmat. Alloh razı bo'lsin. Rahmat.